Bir at ehtiyotsizlikdan sozliq petib qapti. Ma qisqa filmni sizlarni ko'rganmidinglar? Buni men qayta ko'rib intayin hayajonlandim-ku. Bu at sozliq petib qilib dastlab o'zi shuncha tirishib bu qattiq chiqolmaydi. Mush vaqtning o'zida bu yerda at beqiyotgan podichi 3 birodarlar bu yerga bu atni bayqab qoldi. Endi bular bu atni qutqizib qoldi deb bu atning atrofiga kelib buni tavatlikmi, og'amchini bog'laylikmi, u deb buni qutuldirishga ko'z yetmaydi. Bu patqaq yumshaq ham intayin chunqur. Eng muhim yana bir omil ma atga qarasanglar bu at o'zidan butunlay voz kechayotgan-ku. Midrab chiqday degdek imkosim yo'q. Ölümünü kütüp yatkan atma hesapta. Şu çağda men padişahlıma aksi fıksıqdaydı sen berip bizning yayla atkan bir top atını başlap geldi. Bu kişi nima qilarini bilmay ma'qullab atını başlap keldi. Men tek bir top atga bağıltып söylep açqıdыға o'xshaydi desam, bu at çekilmay aksi bu atlar mush sozliqning ko'rida to'xtamay aylandi. Aylangancha kishnab turib texim shashshalati to'xtamay aylandi, to'xtamay herkes davamlı tizlab to'xtamay aylandi. Dal mush chaqda men sozliq ketib qolgan atga bir hayoti kuch tulib, bu uyg'unib sakrashga boshlaydi. O'zini o'zi qutqizmoqchi bo'ladi. Bu aylanayotgan atlarning so'rsizligicha ma atni shuncha egiz sakraydi, petib ketadi, qayta sakraydi, qayta shunday sakrab, oxirgi sozliqdan o'z kuchiga tayinib sakrab chiqishdi. Xuddi o'z vaqtida Liubeyning eti eliq daryodan chiqib ketgandeklar. Qaranglar, at boshda sozliq petib qolgan vaqtda o'z hayotidan voz kechayotgan. Ma atrofdagi odamlarning tutuldirishga maqduri yetmagan. Biroq nimishqa ma bu top atlar buning atrofida aylangan vaqtning o'zida bu hayotni kuch tulib o'zini qutuldirib chiqa oladi. Navada mush at to'pi kelib buning atrofida mushundaq shashliq bilan sakrab kishnab mushundaq aylanmagan bo'lsa, bu at asta cho'kib o'lib ketdi. O'zini voz kechayotgan, hayotdan umidini uzib bo'lgan. Men bu tunji qatim ko'rgan vaqtda bu at to'pi nimish qilib olaydi? Bu atrofida aylanib qo'ygan nim bo'lmoqchi deb o'ylab ekanman. Endi amaliy turmushimizdami nurg'unlar shu atga o'xshaymiz. Biroq bizning atrofimizdagi biz chaqirib akagan eliq at ma'u at to'piga o'xshamdi, o'xshamamdi. Bizning atrofimizdami shundaq bir aktiv at to'pi bormi, yo'qmi bizning hayot jambergimizdami? Hikoyaning yechimini o'zinglar tushunib olinglar. Rahmat.